Haqiqiy do'st qanaqa bo'ladi? Mani rahmatli ustozim bitta zo'r gapirganlar. Biza 3 ta o'rtoq ustozimiz oldiga borganimizda ko'rganlarda, sizlar qanaqa do'stsizlar? Haqiqiy do'stmisizlar yo vaqtinchalik do'stmisizlar desalar, endi savdogar inson, u kishini gaplari bizga g'alati tuyulgan. Ustoz, nega unaqa deyapsiz? Biz haqiqiy do'stmiz deganmiz. Lekin yo'q, haqiqiy do'stlar unaqa bo'lmaydi. Haqiqiy do'st qanaqa bo'ladi bilasizlarmi deganlar. Keyin qanaqa bo'ladi so'rasam, haqiqiy do'st o'zini manfaatiga to'g'ri kelmasa ham do'sti uchun, do'sti qayergadir boraylik deb aytsa, boradigan do'st bo'ladi. Do'sti qayergadir boraylik deb aytsa, boradigan do'st bo'ladi. Haqiqiy do'st qanaqa bo'ladi? Mani rahmatli ustozim bitta zo'r gapirganlar. Biza 3 ta o'rtoq ustozimiz oldiga borganimizda ko'rganlarda, sizlar qanaqa do'stsizlar? Haqiqiy do'stmisizlar yo vaqtinchalik do'stmisizlar desalar, endi savdogar inson, u kishini gaplari bizga g'alati tuyulgan. Ustoz, nega unaqa deyapsiz? Biz haqiqiy do'stmiz deganmiz. Lekin yo'q, haqiqiy do'stlar unaqa bo'lmaydi. Haqiqiy do'st qanaqa bo'ladi bilasizlarmi deganlar. Keyin qanaqa bo'ladi so'rasam, haqiqiy do'st o'zini manfaatiga to'g'ri kelmasa ham do'sti uchun, do'sti qayergadir boraylik deb aytsa, boradigan do'st bo'ladi. Do'sti qayergadir boraylik deb aytsa, boradigan do'st bo'ladi.